Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugungi Isroil akamizga yangi partiyada Afg'onistondan o'tgan afg'on qo'chqor bo'g'oz sovliqlaridan ko'rsatamiz. Bor ma'lumotni yo'qsam Isroil akamiz shaxsan o'zlaridan beramiz. Hormang, Isroil aka. Salomatim, assalomu alaykum, obunachilar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana sizlar uchun Afg'onni bo'g'ozidan, ona bolasidan qo'chqordan olib kelib qo'ydik. Bir katta aka. Hop, ko'rishlaring mumkin. Nechtasi qo'chqor, nechtasi bo'g'oz? Ona bolalari ham bor ichida, aka. Uchta bo'g'oz, ikkita bo'g'oz, bitta ona bola, beshta qo'chqori bor. Ikkita bo'g'oz, bitta ona bola. Hop, nechta qo'chqor? 5 ta qo'chqori bor ekan, obunachilar. Mana shular qo'chqor, a? Qo'chqor. Urug' Qo'chqorlar ham ikki tishdan to'rt tishga o'tyapti. Bo'ylari necha santimetrdan, aka? Bo'ylari, uka, 85 ustiga olishaveradi, o'g'lar metr u qo'chqorlar. 1 metr, 85 dan 1 metrgacha. Ana, obunachilar, mana ona bolasi ham bor ekan, mana bir dona. Sifatni ko'ringlar. O'ta yirik. Haligisiga bir qo'yib qo'yilib, Obunachilar havas qilganlar bitta mashalloh deb ketasizlar. Metrga ko'rsating. Mana. Oyog'ini yonida. Bukilmaydigan metr, 1 metrli metr mana. Metrga kelyapti mana. Yuzlari ham tiniq. Ham ko'rsating, to'rt tish qo'y. 4 tishga endi chiqibdi. 4 tish. Dolasi nasl olishsa, bo'laveradi, zotqa yaxshi. Zot yo'nalishiga maza. Zot yo'nalishiga maza qilasizlar. Mana bir donamiz bu. Nima ichida, bonusmi? Ana shu bittasi bonus, ena bola. Mana bolasi, qora bolasi ekan, mana. Hammasini olganga bonusi ichida bitta ona bolasi mana. Hammasini olib, shu qora ena bola ketaveradi. Obunachilar, mana sizlarga sharoit. Mana shu bir donasi bo'g'oz ekan mana. Ikki tarafga chiqyapti, qonini Buni ko'ringlar. Egizakchi deb aytishgan. Egizakchi deb aytishgan. Beramiz, olgan odam maza qilib, baraka topib. Olgan odam xudo. Avvalo hammasini olgan odam maza qiladi, Asrayl aka. Maza qiladi. Qo'ylarni ko'ringlar turuvini, obunachilar. Bittadan laykni bosib, ey, mehnatimizni qadrlab, поддержка qilib turinglar. Ko'chatingni uch ham yerda yo'q, tamom qo'chqor. Qo'chqor ham lekin uzunlig'i o'ta uzun ekan, Isroil aka. Metr uzun, uka, bular. Shuni ayting, aka, eniga ham o'ta keng ekan qo'chqor. Qo'ylar zo'r, xullas kalom, obunachilar. Uka, nasl yo'nalishda bu go'shtga pishib, va o'zimizda hashak qo'ylarga pishib, narx-navosini qo'shmaydi. Bular telefon qilishsa, narx-navosini kelishamiz, bitta ikkita olamiz desa ham kelishtirib beriladi, uka. Xudo xolasa, aka, batafsil ma'lumot telefon qilishsa, Telefon qilishsa, ishlarni bitirib beraverasiz, aka. Qo'y ko'p, buyuk ko'p. Mana bu tomonda Arashan, Qirg'izistonniki bor, bu tomonda Hisorlari bor, uka. Qo'y ko'p. Doimgidek sizlar bir assortiment katta, aka. Asosan bu yo'nalish sort yo'nalishida, obunachilar. Olib boqib foyda qilaman, shundan ko'paytiraman deganlar olsin. Hamma afg'onni ya billa olishadimi mana. Mevasini ko'ringlar, obunachilar, mana. Tushganini Bu bolasi nima, Isroil aka? Bolasi irg'ochi. Bolasi ko'paysin mana. Ko'paysin. Bu bitta yana bola ichida bonusga ketaveradi, obunachilar. Ketaveradi. Hammasini og'inga. Mana qo'chqorlarni ko'ringlar. Oqidan deysizlarmi? Bular dalavach, uka, bu yem yemagan. Bu agar ozgina mehr berib, bir oy boqishsin bu qo'ylarni. Aka, buni afg'onni ishqibozi, qiziqqani o'zi buni bittada ko'rib biladi, aka. Dolasi batafsil ma'lumot telefon qilsa Lekin beraverasiz. bu tomoni bu qo'yni o'ta bir xotirjam, yaxshi qo'ylar ekan-da. Va o'zimizni qo'ygan nisbatan sal og'ir bosiq. Og'ir bosiq. Og'ir bosiq. Ya'ni katta odamlar ham maza qilib boqishadi. Shunday qiynamaydi odamni, xullas kalom, ha. Qiynamaydi. Yangi boquvchilar bo'lsa ham, aka, Yangi qiynamaydi. boquvchilar ham olishaversin, maslahat. Bir dona, ha, shunisi ona bola. Bu qo'ydi. Bu ham ona bola. Bunisi ham bo'g'oz, aka. Bo'g'oz bu ham. Mana shu ham bo'g'oz mana. Mana shular suvg'a keldi mana. Qo'ylar lekin zo'r. Olgan odam maza qiladi. Hammasini bir joyga olsalar. Siz nomerni qo'yib qo'yasiz. Qo'y bo'yicha shunday qo'y olaman deb telefon qilishsin, qo'y olaman deb. Hop, 5,5 milliondan ag'i ketaveradi. 5,5 milliondan ham qo'y chiqarib beraman. Ketaveradi, aka. Ketaveradi. Xudo obunachilar, mana laykni bosib, kanal shu xalq uchun maxsus ochilgan yangi ish faoliyatimizni boshladik. Qo'llab-quvvatlab, поддержка ni ayamanglar. Xudo xolasa, bundan buyog'i siz aziz obunachilar uchun ishlashni davom etamiz. Kerak bo'lsa, yangi lokatsiyalarga ham boramiz, obunachilar. Qo'ylarga ko'rib bittadan o'zlaring bahoni beraverasizlar. Ta'rifga til ojiz. Qo'ylar zo'r. Isroil akamizga tez aloqaga chiqaverasizlar mana. Ona bolani ko'ringlar. Obunachilar, bergan bolasini o'ta sifat. Qo'chqorlar ham o'ta metr metr yetmaydi uzunligiga.